bozorga borsa kapani yo'q. Ko'pchilik o'lim esdan chiqarib qo'yganga o'xshaydi. Xuddi o'lmaydiganda yashayapti-da. Mana shu narsalarni guvohi bo'ldik, ichida yurdik. Xuddiki kafanli olib qo'ysa, u ertaga chaqiradi seni, tezroq ketasan degan. Men Go'rkuni rozi qilaman, sen yo'g'uchini rozi qilgin, san silamansilar bo'lganlarni ko'rganmiz. Uni qilayotgan ishini ko'rsangiz, nima bu odam o'lmaydimi deb o'ylaysiz-da? Jamshidga mana hammani uyda oldin tandir bo'lganda. So'zim kelayman Jamshid bor tandirga o't yoqib ber desa, tandirga katta o'tin solasanmi, mayda o'tin solasanmi? Mayda xas cho'plardan boshlanadi. Agar oldin bilsang, bir 10 yil, 15 yil orqaga qaraydigan bo'lsang, yosh kattalik bo'lib olgan. Hozir unaqa emas. Yoshlik ko'p bo'lyapti. Yoshlik ko'p ketyapti. Mana hozir o'zing guvohi bo'lding. 3 oylik chaqaloqni olib kelishdi. Hozir olib kelishdi. Nimani ko'rdi ular? Odamlar o'ylaydiki, hali hayot oldinda, men hali ko'p yashayman. Vaqt bor deydi. Vaqt bor. Namozni xudo 50 yoshdan, 60 yoshdan keyin boshlayman. Hali vaqt bemalol deydi. Uni noto'g'ri narsa. Namoz o'qimasang nima bo'ladi? Endi birinchi suralardan yana narsa qabr namoz. Odamlar o'ylaydiki, bu hozir odamlarning hayolida faqat pul topish. Biznes. Bugun o'zi mana shu oz gapingizga esimga tushib qoldi. Bu ko'pchilik o'lim esdan chiqarib qo'yganga o'xshaydi. Xuddi o'lmaydiganda yashayapti-da. Ba'zi bir odamlar bor, uni qilayotgan ishini ko'rsangiz, nima bu odam o'lmaydimi deb o'ylaysiz-da? Nima sabab mana shu narsaga? Jamshid mana Covid ko'rdiga. Bu ham mehmon bo'lib keldi. Ko'p inson odam shu darajada kibrlanib ketgan, shu darajada mehr-oqibat yo'qotib qo'yadi. O'shanda mana kuniga 5 ta, kerak bo'lsa 10 talab qabr ko'ylak ko'mdik. Kuniga? Kuniga. Men o'shanda shu narsani guvohi bo'ldim, ko'rdim, ichida bo'ldik. Odamlarga dash kapanlik nasib qilmadi. Uydan ko'chaga chiqa olmadi. Bozorga boraman desa, bozorga. Kafanli olishga. Kafanli olishga. Odamlar kafanli olib qo'ymagan. Masjidga boraman desa, masjid yo'q. Men o'shanda ko'rdim. Odamlar kapansiz ketgan. Doktorlarni kamizonda ketishdi. Odamlarni ko'rdi. Ikkita uy narida turadi, ota omonat topshiradi. Farzandi otani janozasiga qatnasha olmayapti. Ejintida meditsada turib olgan chiqarmayapti. Mumkin emas. Oxirgi so'ng otani manzilga jo'natadigan paytda farzand qatnasha olmayapti. Mana ibrat. Odamlar ko'pi o'limni esdan chiqarib qo'ygan. Kapanli olib qo'ymagan. Bozorga borsa kapani yo'q. Ishlamayapti-da bozor, hech kim ishlamaydi. Ana shu narsalarni guvohi bo'ldik, ichida yurdik. Ko'rdik shu narsalarni. Bir xil mana shu kafanli olib qo'yish bo'yicha eshitganman. Dodalarimiz, bularimiz men eshitardim-da, o'limligim deyishardi. Kafanli ham shu o'limligim deyishardi, kattaroq rahmatli shuni dedilar. Shuni olib qo'yishim kerak deb pensiyalaridan olib sandiqqa solib qo'yardilar-da. Bir xil shu narsaga irim qiladimi? Xuddiki kafanli olib qo'ysa, u ertaga chaqiradi seni, tezroq ketasan degan shunaqa fikrlar ham yo'q emas-da. Endi bu oldingilarning gap bo'lgan, bu bidar narsa, bu narsalar buni olib qo'ysa, savob, uloq, salot esib turadi. O'limni eslatib turadi. Onalarimiz har andag'iganda, uy yig'ishtirganda sandiq ochib turishadi. Sandiq ochganda kapanni ko'radi, o'limligini eslab turadi. Oldingilar go'rkuga, yog'uchiga deb pensiyasidan shu kapanlikni ichiga solib qo'yishgan. Men ko'p joyga boraman. Dasturxonchiga, go'rkuga, yog'uchiga deb o'zini pensiyasidan ajratib ketishgan bo'ladi. Baxilla hozir ko'plar ota-onasi o'lib qolsa, men go'rkuni rozi qilaman, sen yog'uchini rozi qilgin, san silamansilar bo'layotganlarni ko'rganmiz. Bitta joyda
shu narsani guvoh bo'ldim. Aka aytyapti, ukam yo'q uchun rozi qilib olgan deb, aka meni pulim yo'q deyapti. Hali ani xayrlashma, akalar to'xtanglar, oldin suvga tortaylik. Men sizlardan xizmat so'rayotganim yo'q, xolis xizmat. Okaga talashyapti, keyin gaplashasizlar. Shuni kapani ochdimda, ochsam hoji onamiz Alloh rozi bo'lsin, shuni dasturxonchiga go'rko bilan yog'ochga deb plajlab ketgan ekan. Okalar ovora bo'lmaylar, mana hoji onani o'zi tashlab ketgan ekanlar. Voy. Men pulni olib qo'yinglar. Kim yog'ochga beradi, kim go'rkoga, endi bo'lishib olinglar. Ikkita o'g'il qotib qoldi. Mana oqibat. Ona bilgan ekanda. Ona bilgan. Oldingida bilgan shu narsani qo'yib ketishgan. Ertaga sansanat bo'lmasin deb. Shunaqa. Bu so'rab kelmaydi bu narsa. Har doim tayyor turishimiz kerak. Har doim. Bir xil qabr ham qo'llatib qo'yadi. Bunga qanaqa qaraysiz? Masalan, oldindan joy olib qo'y, mana shu yerda menda odam bor, boshqasi bor. Mana shu yerdan joy olib qo'yasiz, Jonli aka deb turib qo'llatib ustini yopib qo'yganlar ham bo'lganmi? Endi bunaqa narsalar bo'lgan. Oldin bo'lib kelgan. Jonli aka, armoningiz bormi? Armonim bor. Armon otamdan yoshar. Otamni hidiga to'laman. Men bu Instagramda ko'raman. Ko'p insonlar otasiga mashina bergan, hajga jo'natgan, umraga jo'natgan, shularni ko'rsam chidolmayman. O'sha paytda mashina olib berganmiz, endi baribir armon bo'lib qoldi menga. Otam hajga jo'nataman. Shu payt qo'lim kaltalik qildi. Agar otam bo'lganda hidlarga to'yib bag'rim bosgan bo'lardi. Otasi borligiga aytaman. Otang tirikligida qadriga yetib olgan. Hidiga to'yib olgan, duosini olgan. Otasi yo'la buni qadriga yetadi. Kimlardir otadan bezor, onadan bezor. Kimlardir otaga, onaga zor. Tirikligida qadriga yetib olgan. Agar meni otam tirik bo'lganda hayot boshqacha bo'lardi. Men har doim eshikka kirib kelsam, shu qabristonga kirsam, o'zlarining joylari bor, iskamaga. Tez shuni o'tirgan bo'ladi. Ko'zim ko'rinib qoladi. Yo'q qoladi. Keyin qabr tepasiga chiqib, yig'lab olaman. Hech kim buni atrofga qarashmaydi. Otani o'rni boshqa, otani ko'p deydi-ku. Agar siz bilan endi tushingizdami yoki bir xayolan, men unaqa narsa bo'lmaydi-yu, mabodo bir bo'lsa ham. Otangiz bilan bir 5 daqiqa gaplashish imkoni berilsa, nimalarni gaplashgan bo'lardingiz? Nimalarni gaplashgan bo'lardingiz? Men shu faqat otamdan duo olgan bo'lar. Hidlarga to'ygan bo'lar. Unaqa payt tili aylanmasa kerak. Imkoniyat berilganda bilmadim. Bu narsada ish qilgan. Otani o'rni bari boshqa. Shu insonlarni zo'ro deb tug'ilganimdan xursandman. Rahmat etgan bo'lar. Shunchalik ishonib, shuncha o'qiganlarimiz bor, amakilarimiz bor. Shunchalik ishonib shu ishni menga tolchab ketishganiga men rahmat etdim. Shu insonlardan xursandman, otamdan, dadamdan. Xursandman shu insonlarning farzand bo'lib tug'ilganimga. Ota rahmat dedi. Shularni ishini davom ettirayotganiga rahmat dedi. Oldin bu ishdan qochardim. Go'rko'chilik qilmayman, yo'lovchilik qilmayman. Bu taqdir ekan, baribir qochib qutulolmas ekansan. Kimdir davom ettirish kerak. Shuni savol qilib bermoqchi edim. Masalan, hamma go'rkovni farzandi go'rkov bo'lib ketmaydi.
hamma san'atkor farzand san'atkor bo'lib ketmaydi. Ya'ni ota kasbi kimdir davom ettiradi, kimdir davom ettirmaydi. Masalan, siz bitta farzand emassiz-ku, Maqsud aka farzandlari bo'lgan-ku, boshqa o'g'illar, to'g'rimi? 3 o'g'il bir qizmiz. 3 o'g'il bir qiz. Bu aynan sizga nasib qilganda bu. Bu qanaqadir hikmati bormi yoki bo'lmasam bir xilla masalan men tushuncham bo'yicha kimdir kasal bo'lib qoladi, kimdir mana shu ruhiy tomondan bir xayolparast bo'lib qolishi mumkin. Keyin shu ishni oldi, keyin shu ishni qildi deydi. Shunaqa narsalar rostdan shunaqa bo'lganmi yoki odam o'zi xohishi bo'lsa bo'ldi qilib ketaveradi? Endi ani yoshida sho'x bo'lganmiz. Qo'rquv degan narsa bo'lmaganman yoshlikda. Qaytmas bo'lgansiz. Qaytmadim. Duh baland deydi. Men bilan Jamshid o'zing bilasan. O'shanda rahmatli dodam shu boladan chiqadi dedilar. Yoshligimda shu 11 yoshimda menga ot olib berganlar-da. Mana shu ishni qiziqtirish uchun, o'rgatish uchun otni yaxshi ko'raman deganman-da. Savol berganlar. Qaysi hayvon senga yoqadi? Uyda misol uchun mollar bo'lgan, buqa bo'lgan, qo'ylar bo'lgan. Rahmatli ot degan. Shu ish qilasan, uni qilaman degan. Bo'ldi deganlar, ot olib bergan. Endi bir kun kelsam, uyda molxonada ot turibdi, oppoq. Ko'rib tong otmayapti-da, shu oti tezroq tong otsa-yu, minib chiqib ketsam-da shu narsani. 11 yoshligimda shu ot minganman-da. O'shanda kemash ishni davom etasan deb yoshlikdan duo qilib kelganlar. Shu ish o'rganganmiz. O'sha yoshlikdan ani qo'rquvni sekin o'ldirib kelganlar-da. Qo'rquv degan narsa. Lekin bitta narsadan qo'rqaman. O'ylamay yo'qotishdan. Bir kun tashlab ketamiz. Hech kimni ota-onasini belga boylab qo'ymaganda. Ota-onani qadriga yetish kerak. Hozir. Ertaga o'tib ketgandan keyin kiyimini xiylaysanmi? Tufligini xiylaysanmi? Yotgan joylariga yotasizmi? Foydasi yo'q. Hozir xiyliga to'y bor. Borda qadriga, borda duosini ol.